Assalomu alaykum. Men bugun Subway Surfers degan o'yinni qilaman. Balkim buni ko'plar bilgandir. Men bu yangi o'yinlik uchun emas, yangi narsalar kelibdi. O'shaning uchun ko'rsatmoqchi edim. Agar Subway Surf bilsanglar, hozir o'ynayotgan bo'lsanglar, kommentariy yozinglar. Keyin mahal boshqa videolarga ham agar yoqsa, kommentariy yozinglar. Mana menda har xil odamlar bor. Bitta kiyimni ham o'zgartirsa bo'ladigan keldi. Mana shuni menda men buni qildim. Bunga qilmadimmi? Men buni qildim. Keyin men skeytlar bor. Bu yerda har xil narsalar bor. Bir xillarda special degan narsa, power degan bor. Unda shu narsa qiladi, speed up degani bu tez yuradi. Bu baland sakraygan. Buni bilmayman. Har xillarda shunaqa bo'ladi. Bunda stay low, bu yotib olasizlar. Mana bu tezroq uchadi, rosa tez uchib, rosa tez bo'ladi. Men buni sotganman. Menga kelgan mana shopda har xil narsalar sotosanglar bo'ladi. Mana bitta skate sotosi bo'ladi. Xohlasa 300 ga. Mana mystery box bor. Bunda har xil narsalar ichida chiqadi. Pullar, qanchadir pullar chiqadi. Mana prizlar bor. Mana oddiylari bu mana shu 4 tasi chiqishi mumkin. Zurro specialda Mega Head Stars bor. 10 ta skateboard beradi. 2,5 beradi. Bunda kam topishlarda bitta kalt beradi. Score booster beradi. Trofey beradi. Keyin 5,000 beradi. Eng zo'ri jackpotni 100,000 beradi sizlarga. Menga hali tushmagan. Men hali unaqa bo'lishini ko'rmaganman. Mana o'yinni ko'rsataman. Mana bu yerda men narsa qilib olganman. Bunda anaqa uchadi. Bundoq qilib chetga qilsanglar, bundoq qilib o'tkazsa bo'ladi. Mana bundoq pastga qilsanglar, pastga qochadi. Bundoq qilib pastga qilsanglar, pastga yumalaydi. Keyin sakrash bor. Bundoq chetga o'tga qaylishlar bor. Mana bu bu odam sizlar quylab yuradi. Bu sizlar anaqa nima edi? Poyezdga bitta kraska yozganingiz uchun bu quylab yuradi. Sizlar orqangizdan. Keyin men skate uchish uchun 2 martalab bosasizlar. Meniki aytganimdek balanga sakraygan. Mashinasi menga eng yoqqan edi. Mana keyin tepalarda ham yursa bo'ladi. Shunaqa mashinada uchib, bunda pullar bo'ladi. Menda 170 ta skate. Men narsalarni ham keyin hali kuchaytirib olganman. Qanaqa qilib kuchaytirishlarini hozir keyin ko'rsatib beraman. Mana shunaqa qilib uchib yurishingiz kerak. Men hozir kuchaytirganman, shuning uchun men ancha uchaman. Boshida agar kuchaytirmasa bo'lmaydi. Hozir ko'rganinglardek hamma narsa yo'q qoldi. Agar bu skeytdan yiqilib tushsanglar, qilsanglar, keyin yiqib turib yoki qattiq urilsanglar, hamma yoq yovib ketadi. Hamma yoq yovildi. Mana shunaqa yana anaqa bo'ladi. Skeyt o'zi shunaqa, любой skeytda bo'ladi. Xohlaganinglar olsanglar ham shunaqa bo'ladi. Mana keyin mana bunaqa narsalar yiqsanglar, qanaqadir odam berishi mumkin. Mana boostda sizlarga ko'rsatgandek, mana upgradesda mana jetpack bor. Mana balangi sakraygan bor, super sneakers, keyin coin magnet bor, keyin 2x multiplayer bor. Bu pulni ko'paytirib pulni bitta bir so'm olsanglar 2 so'm qilib beradi bu. Coin magnet bu pullarni yig'ib oladi o'ziga. Super sneakers bu balangi sakraydi, jetpackda uchib yurasizlar. Keyin missiyalar bo'ladi, nimadir qilishlar. Skip your current mission to 2 martalab anaqa missiyani anaqa sotib olib
o'tkazib yuborishlik kerak degan. Mana buni so'tor o'tkazib yuborsa ham bo'ladi o'zi. Mana shunaqa turib o'tkazsa ham bo'ladi. Xohlaganinglarni o'tkazib yuborsa bo'ladi. Xohlasanglar unisizlar xohlaganinglarni qilsa bo'ladi bu yerda. Bu mana hali u o'rtog'inglar bilan ham o'ynasa bo'ladi. Kim ko'p qilgan, kim uzoqroq yubordi, shunaqa qilib bir-biringlar bilan musobaqa qilsanglar bo'ladi. Mana shunaqa turib o'tkazib yuborsa bo'ladi. Missiya xohlasanglar, uning uchun kalt kerak. Kaltni topish qiyin. Men hack qilganman. O'sha g'irrom qilganman men bu o'yinda. Pullarim ko'p, har xil narsalar, pullarim kerakli narsalar menga ko'p. Shuning uchun bu boshdan unaqa bo'lmaydi. Pulni yig'ish qiyin. Keyin hali qanchalik ko'p yursanglar, shunchalik ko'p tezroq bo'ladi. Skeyt uzoqroq borganinglar, skeyt bo'lmasa, shunaqa buni yutish rosa qiyin bo'ladi. Tez bo'lib ketganda o'tdi skeytni urilsanglar qayergadir, mana hozir men urilsam yo'q bo'ladi. Unda sizlar yaxshiroq bo'ladi o'shanda, keyin nimalar bo'layotganini shunaqalarni ko'rsa bo'ladi. Bir xillarda tomni tepasiga ham chiqish kerak, bir xillarda tomni tepasiga ham chiqish kerak, chiqsa bo'ladigan bo'ladi. Uning uchun bitta poyza ana shunaqasi, anaqa bitta joyi bo'ladi. Ana shunaqa bitta turgan bo'ladi, keyin uni sakrab, uni ustiga sakrab o'tib ketsa bo'ladigan bo'ladi. Men unaqani hali ko'rmadim. Men unaqalar qilmadim, lekin men qilgan hozir topolmadim. Men unaqa ko'rmadim. Agar ko'rganimda sizlarga ko'rsatib berardim. Men o'zi qilib ko'rganman, shunaqa bo'ladi. Bo'ladi shunaqa qilsa. Mana. Shunaqa qilib, men urildim ketganim uchun. Lekin shunaqa turib tomda yursa bo'ladi o'zi. Tomdan o'tib ketsa. Mana men sizlarga ko'rsatmoqchi edim. Mana shu ko'rsatmoqchi bo'lgan narsam qilib bo'ldi. Mana bot, xayr.